Tog'a, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamasdan yuribsizmi? Ebi, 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 ebi. O nima bo'ldi? Sog'laringiz yaxshimi? Ko'p bo'libdi. Ichdingizmi yo? Yo'q, bu Ha? Mayli, mayli. yaxshi yaxshi bo'ladi. Mayli, chekka. Chekkaga qayerdansiz? Ha? Qayerdansiz? O ichib velosiped haydamanglar, yo'llarda yiqilib yuribsiz ey, tog'a. Rahmat. Hay, Ko'p ichganingiz yo'qmi? Bitta guring bo'lmasa, yo'q, uni gaplamayin. Aha. Hayotdan o'chmaganman, ikki saltim. Hozir ozgina bo'ldimi keyin? Tug'ilgan kun ekan. Aha. Bir piyola. Og'ay, Ya, uni velosipedni haydab gaplamayin, kelyapsiz, yiqilib, o yo'lda bitta mashina urib ketsa nima qilasiz? Ha, mayli. Ey Dilshod! Boshliqlar, kechiring mani. Ha, shuni hayot shuni bo'ldi. Kelin qani hay? Qayerdansiz, tog'a? Manmi? Menga roziman. Bu ahvolda yurmang. Tog'a, Yo'q. mang. Quloq soling, bundan keyin bundan keyin ichib rulda o'tirmang, xo'pmi? Tushundingizmi? To'xtanglar, man qanday man roziman. Man qancha ichganingizni bir ko'ray qani, puflab bering qani shuni, oxirigacha puflab o'tiring qani. Ichdim bo'ynim. Yo'q, man ko'ra- ko'p ichmagan bo'lsangiz yubораman. Yo'q. Yo'q. Puflamayman, puflamayman. Puflamasangiz man doktorga olib boraman sizni. Man bo'ynim o'ldirman. Yo'q, ha, puflangaman. Uka. Agar ko'p ichmagan bo'lsangiz yuboraman, ketasiz. Jonim ukam. Puflab bering Bo'ynim qani. oldimmi? Mayli, bitta puflab bering, shuncha xalq qarab Puflamayman. o'tiribdi. Puflamasangiz olib boraman doktorga keyin. Olib boring. Man puflayman. Ha, puflab bering, ketavering, tamom, boshqa hech narsa deganim yo'q sizga. Manga ishtaraf nechdan bo'ladi? Shtraf qilmaymiz sizga, tog'ajon, ey, yuragingiz keng tuting qanimda. Uka. Siz bir yoshingiz katta bo'lsa sizni. Ismingiz nima aka? Sizlar nima? yaxshi ko'ring mana bu. Ismingiz nima? Hay, puflayman. Man puflab bering, tamom, ketavering bro. Ya, unday man og'zingizga oling, puflang, chuqur nafas olib, puflavering. Давай, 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 давай. Bas deganimcha puflab o'tiring, qitib pufla, chuqur nafas oling birinchi. Holatingiz bilaylikmi? Chuqur nafas Ha. oling, puflab o'tiring keyin bir xil. Qari ichdim O, man. ha, man ko'ray. Bo'ynim Bir piyola o'ldirman. ichganmisiz, ko'p ichganmisiz, bir ko'ray tog'ajon. Bitta puflang man. Yebi, normal ichdim. Ha, bitta chuqur nafas olib puflang. Da, Qo'lingizni oling, qo'lingizni oling. Ustidan, ustidan qo'ldan давай, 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 давай. Bo'ldi. Ko'ramiz endi qancha ichganingizni ana. Ha uka, icham, bo'ynim o'ldirman-ku. Ya ko'rib o'tiribman endi baribir apparat berdim. Oho, 1128 milligramm. O, bir butilka ichgan deyapti sizni, bilasizmi? Ya bir buti kechma. Ebi. Ana. Nu to'q chiqdi shu yerda.